Yalgız koyun, yalgız kalıp bir yıklayın. Rahmeko! Oh, Rahmeko! Kim? Oy, assalamu alaikum. Kim? Aleyküm assalam. Rahmeko, müdemele? Yok adıla... Tınçlıyım mı? Ha, ben anu cihan ile bas meselesi kilodum. Vay, topuldu mu? Yok. 16. May günü Türkiye'ye uçup gitken de bize deki malumat yakala gendi. Vay, onun kızıl pasportu yoktu yok. Kanakası uçup gitmedi. Demeyi bari gendi. Vay, tövbe. Türkiye'de ne makaladı? Pulli kayırdan optu. Rahmeke bilen uçuraşım gerek idi değil mi? Rahmeke bilen yaplaşuvarışım gerek idi. Vay, olsun. Hazır yok edilir de keseli ayıp koyama. Çıkar da yanı izin. Gelişi bilen miyenge uçuraşsın. Hop, ayıp tamam. Uçaşken hazırı kep gitti deyin. Hop, oladı. Aynen, rahmet. Sağ olayım. Yaşlam olayım. Hop, yaşı rahmet. Yaşı Ay, tövbe. Cinni mi bu bole? Yeniken şunca pulla. Nomege Türkiye'ye git adı. Ama kim bir içeri giyem rası kıyım boptu da. Yok ki yer... Abbas yakıp kaçtı mı ki ne? Ular... Cigarı konuma bozayım. Lekin ama kısayım. Ama kim konu var bunda? Aldım, 40 yılda kaytardı. 40 gün gen bor mu yaptı? Ama kim ki bu ceza oldu da? Tövbe. Cha cha cha. One shake your body. Clap, clap, cha cha cha. Clap, clap, cha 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 cha. Shake your body. Clap, clap, cha cha cha. Shake your body. Clap, clap, cha cha cha. Shake your body. Clap, clap, cha cha cha. Clap, clap, cha cha cha. Clap, clap, cha cha cha. Shake your body. Clap, clap, cha cha cha. Clap, clap, cha cha cha. Shake your body. Clap, clap, cha cha cha. Clap, clap, cha cha cha. Watch out. Bir kabir. Nima topalan? Nima qilyapsan? Nima qilyapman ekan? O'zingiz-ku ertalabdan musiqani baland qilib qo'yib olgan. Biz ham musiqani katta qilib qo'yib olib davolanyapmiz. Qara ya. Katta xolayni uyiga borib davolanasan, tushundingmi? Kechirasiz, bu meni otamning uyi. Bu yer meni uyim. Qanaqa? Kim aytdi bu siz uyingiz deb? Bu meni otamning uyi. Onangni uyiga borib davolanasan. Tushundingmi? Menga qarang, sizga yoqmayotgan bo'lsa, ana katta ko'cha. Men otam uyida xohlaganimda bu meni uyim, tushundingmi? Katta ko'cha senga katta ko'cha, tushundingmi? Katta ekan siz uyingiz deb yozib qo'yilgani. Namuncha bunaqa shallaqsiz, o'zingizni sal bosib oling. Yo'g'e, qaranga. Juda chiroyli tarbiya olgan ekansan. Bu meni uyim. Kim aytdi siz uyingiz deb? Qayerda yozilgan siz uyingiz deb? Er, meniki. Men xohlasam siz bu yerda bir kun ham turmaysiz. Yo'q. Ha? Menga qara, erkaligingni onangga borib qilasan. Men otamga qilaman-da erkaligimni. Qayerda ekanligingni unutma. Sen meni uyimda turasan. Bu meni otam uyi. Men xohlaganimni qilaman. Yoqmayotgan bo'lsa, katta ko'cha. Bari bari, asabimga tegmay. Yaxshi. Ko'ramiz hali. Vay, korktunuz mu? Aka, korktunuz mu? Korkmayın. Gelin oynayımız yana. Klap klap ça ça ça. Gelin, duri, hoppa. Kanaka koyuladı bu? Kanaka koyuladı? Ana!
Bir, iki, üç. Klap, klap, ça, ça, ça. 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 Alo. Alo Mahmud. Ha, ke salam. Va alaykum assalom. Uxlayapsanmi? Ha, uxlab qolman. Soatga qara, nechi bo'ldi? Aka, endi 11 bo'libdi-ku. Ha, endi 11 bo'ldi. Ishga qachon kelasan? Ertalab kechin to dedim. Bormadingmi qishloqqa? Bordim. Ha, nima bo'ldi? Pulni berdingmi? Vay, esdan chiqdi-yu pul aka. Opa, sen menimcha o'sha qizni sevib qolgansan ukam. O'sha qizni oldiga bording kecha. Lekin pulni bermading. O'zi pulni berishga bordingmi yo ko'rishga bordingmi? Pul berishga boruvdim, esdan chiqib qopti aka. Ha, boplibsan. Ishga kelasanmi? Yo'q, aka endi borib pul berib kelay. Ertaga chiqaman. Yo, menga ertaga bertaga qilma uka. Tur o'rningdan, hozir bor. Kechga bo'lsa ham qaytib kelgin. Ish ko'p. Ish qaynayotibdi ishxonada. Eshityapsanmi, Mahmud? Ha, eshitdim, eshitdim. Tur o'rningdan, bo'la qol. Hali uxlayapsanmi? Turdim. Bo'la qol unda. Aka, turdim, bo'ldi. Aldama, turmading. Mana yuzim yugan turdim, bo'ldi, yuzim yuvaman. Bo'pti. Tezroq kelgin. Ha. Tezlash. Hop. Ovozini o'chirib qo'y. Kim meni ustimga yopdi? Ha, kelin. Baraka topsin. Shuncha paytdan beri hech kim ustimni yopmagandi. Bo'lmasa, hech qachon ustim yopilmagandi. Suv ham qo'yib qo'ymabdi-da. Uzur, cho'chib yubordimmi? Kimsiz? Farishta. Mahmud aka? Demak, Mahmudni mehmoni ekansiz-da? Yo'q, senisiman. Yo'q. Qanaqasiga? Singlisi borligini bilmasdim-mi? Endi bilib oldingiz. Mahmudda shunaqa chiroyli singlisi borligini endi bilyapman.
yaxshi bo'pti. Mayli. Ismim Tohir. Gulyan ukasiman. Ismim Zaynab. Qarindosh ekanmizda. Xursandman tanishganimdan. Xursandman. Tohir. Labbi opa. Yaqa ke gap bor. Xo'p. Ko'rishamiz. Sovuq. Maza qilayotgandim. Opa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Nima gap? Anu kim tashqarida o'tirgan? Pochayni qizi ekan. Nima? Qanaqasiga? Shunaqasiga. Ikkinchi xotinidan. Men uchinchi xotin ekanman. Nima? Siz bunga ishondingizmi? Hay toba. Qanaqa ishonmayman. Pochay o'zi o'z og'zi bilan imo ishorasi bilan tanob turibdi-ku. Gapirdimi pochcha? Yo'q. Ko'zi bilan ishora qildi. Kamiga yana anu Mahmud. Bunga ham o'z ulushini ajratib berasizlar deb turibdi. Agar unga merosdan beradigan bo'lsa, menga hech narsa qolmaydi. O'zi qoldirgani 10% bo'lsa. Nima? Siz ishondingizmi? Toba. O'zi tanob turibdi-ku pochcha. Men bunaqa safsataga ishonmayman. Opa, pochcham xiyonat qilmaganini siz ham men ham yaxshi bilamiz. Hattoki o'sha xotiniga ham xiyonat qilmagan. Agar siz bo'lmaganingizda xotin ajaldan 5 kun burun o'lmasdi. Ana shu olg'im ham bu ahvolda yurmagan bo'lardi. Opa, buni tekshirtirish kerak. Bu o'yinligi shundoq ham ko'rinib turdi-yo, opa. Qanaqa qilib aytasan? DNK qilish oson ekanmi? Bular ko'radi deb o'ylayapsan, a? Kerak bo'lsa qildiramiz, opa. Yo'qni siz menga qo'yib bering. Men tez yetib beraman. Mayli. Yet. Bir ko'raylik. Qanaqa qilib yetarkinsan? Ha, seni telefon qilganda. Puli tugabdi. Jonimga. Pul chiqarib olishimiz kerak. Shunda jonimga tegdi pul so'rashi. O'zingiz kundingiz chet elda o'qishiga. Nima qilay? Pul chiqarib yuboraymi? Pul berasmi? Xonamga kirib pul turibdi. Olib chiq o'shani. Xo'p. Qatida. Oynani oldida. Xo'p. Kelin. Ho. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ovqat tayyormi? Ha, tayyor. Tezlashtiring. Xo'p. Ustalarga quyuq-quyuq yaxshi ovqat qilib bermasa ishlamaydi. Uyni tezroq bitirishimiz kerak. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Ona qizing yaxshimisan? Dada. Labbay. Hamma ishlab kelgan pulingizni shu narsalarga ishlatish shartmi? Sen innamagan sari haddingni oshib ketyapsan, bor. Nech marta aytdim senga? Kattalarni chigarlashma deb. Nimaga bunaqa yomon qiz bo'libsan? Seni umuman ishing bo'lmasin. Kattalanishi bilan. Bilib-bilib ishingni qil. Qachon ketasan? Hayda, men dada, ketaman. Ko'p gapiryapsan oxirgi paytlar. Assalomu alaykum xola. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat.
Harmay. Rahmat. Başladık mana xudo xolasi. Juda yaxshi. Xudo quvvat bersin. Ha, rahmat. Maftuna. Labbi buva. Buyoqqa kel. Otur. Uyinga borganing yaxshi emasmi-ki? Nimaga? Onang yolg'iz. Ishga borsa, ukangga qarashing kerak. Uyda singlim bor. Qarash vaqti. Bu nima muomala? Otaga shunaqa muomala qiladimi? Bizning paytlarda qiz bola otasiga bunday muomala qilmasdi. Uyat bo'ladi bolam. Otang xarajat qilayotgan bo'lsa, men o'zim ham pul beryapman. Seni yuraging chiqmasin. Narsalaringni yig'ishtiru, onangnikiga jo'na. Buva, men yomon niyatda gapirmadim. To'g'risi-de. Dadam qadriga hech kim yetgani yo'q. Shuncha qiynalib pul topib keldilar. Oyimam qadrlarga yetmadilar. Dadam qadrini o'ylab gapirdim men. Millioner bo'lib keldi otam deb o'yladingmi? Ha? Boshiga ne savdolar tushganini bildingmi? So'radingmi? Kasalmi deysiz? Qiynaldingizmi? Sovuqda qoldimi? Issiqda qoldimi? Ochin to'qin yurgandan xabaring bormi? Millioner dadangni qutqargani keldingmi? Ha? Xuddiki millioneru otasini yerga berib qo'yatgandek muomala qilyapsan. Ilgarilar biz otalarimizga bunday muomala qilmasdik. Kimni tarbiyasini oldik? Ha? Meni xonadonimda mehrli odamgina yashaydi. Bir-biriga qaras, bir-birini ko'rolmaydigan kesatiq. Meni xonadonimga sig'maydi. Narsalarini yig'ishtirgin u uyiga ket. Bo'pti, buva, kechiring. Hayda men. Bor. Ket. Nima kechirmaysizmi? Bor dedim. Sabrni o'zing bergan xudoyim. Dada. Assalomu alaykum. Yaxshi dam oldingizmi? Tuzumsiz? Dada, advokat bilan gaplashdim. Bir ikki kundan keyin hujjatlar tayyor bo'lsa kelishadi. Notarius ham keladi. Siz imzo cheksiz bo'ldi. Men bu iflos shaytonga bir sim bermayman. Sizga yoqmasligi mumkin bilaman. Lekin uni asr yuzini ko'rdik. Unga faqat sizning pullaringiz kerak. Siz xohlaysizmi, xohlamaysizmi, xafa bo'lasizmi, yo'qmi? Mendan dilingiz og'rimasin dada. Lekin haqiqatga qarab turib hech qachon men oqqa qora, qorani oq deya olmayman. Siz aziz bo'lmayaptimi dada? Qo'llaringiz muzlab ketibdi-yu. Dada? Nega muzlagan? Qo'lingizni ko'taring-chi. Voy dada, nega bu qo'lingiz ko'tarilmayapti? Ko'tarilardi-yu bu qo'lingiz. Qo'lingizni ko'taring. Да?
Nimaga ko'tarolmayapsiz? Tuzumsiz dada. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan Mahmud? Yaxshi, rahmat. Yaxshimisiz? Qayerdasan? Men uydaman, dadam yonlarda. Tez ofisga yetib kelgin. Men bu turklar bittikda proyektni o'zgartirish kerak deyapti. Shunga sendan ham maslahatingni so'rashyapti. Qo'rqib ishing kerak. Aka, dadamning mazalari yo'q. Doktor chaqirmoqchi edim. Nega mazalari bo'lmaydi? Ana kundidagi muzlayaptilar, qo'llari muzlagan. Qo'llarini ham ko'tarmayaptilar. Kasalxonada ham shunaqa bo'ldilar-u. Nima qilasan endi? Doktor aytdi. Bir ikki mana shunaqa qon bosimi tushib ketishi mumkin dedi. Hozir doktor chaqirganing bilan nima qilardi? Yana o'sha dorini yozib beradi. Ukollarni olyaptilarmi vaqtida? Ha, hammasini olyaptilar. Hammasini o'zim, hammasini kontrolda ushlab turibman. Ha. Ukollarni olayotgan bo'lsa bo'ldi. Xavotirma. Mana shu bir haftani ichida doktor keladi. O'sha tekshiruv o'tkaziladi. O'sha aytgan doktoringiz keladi, to'g'rimi? Keladi, keladi. Xavotir olma. Xo'p, tushundim sizni. Hozir boraman. Bo'pti. Dada, ishxonaga chaqirib qolishdi. Anu Doniyor kim aytgan doktor Germaniyadan kelar ekan. U ham ko'rsin sizni. Xudo xolisa oyoqqa turib ketasiz. Men ketdim dada. Yaxshi yoting dada. Zaynabxon, mana sizga issiqqina qahvesiz. Voy, o'zim damlardim, ovora bo'libsiz-da. Yo'q, men vazifam-ku. Agar nimadir xohlasangiz meni chaqiring. Xo'p, xo'p, rahmat. Mayli. Ha, Zaynab. Qalaysan? Voy, aka. Men zerikib ketdim. Toshkentni aylantirmaysizmi? Aylangani chiqaylik. Ko'ryapsan-ku, ishim ko'payib ketdi. Bu yerda dadam. Bu yerda yana muhim uchrashuv bor ekan. Shunga shoshib ketyapman. Men Begzodga aytaman, aylantirib keladi, xo'p seni. Faqat xafa bo'lma. Bo'lmasa men Masurni ham olaymi? Yaxshi fikr. Kelinni ham ol. U ham siqilib ketdi, xo'p? Aha, kelin chiroyli qiz ekan-a? Senchalik chiroyli emas. Men kechqurun kelaman. Uchrashib gaplashib kelamiz, va'da beraman, xo'p? Bo'pti. Qara. O'ziga o'xshagan bemaza kofesi ham bo'pti, gaplashamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? O'zingchi? Yaxshiman, rahmat. Yaxshimisan? Nega mendan qo'rqasan? Men yomon emasman. Kel. Kel. Mendan uzoqlashma, yaxshi ko'raman-ku. Hali seni sotib olaman. Ha, Jamol, yana keldingmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan, yaxshimisan? Sog'ligingiz yaxshimi? Ha, rahmat. Aka, bu ot necha pul turadi? Kim? Qimmat Jamol bu. Har kun kelib, mana bitta supurib, tozalab qarashsam, sotasmi keyin menga? Ha, bo'ldi, sotamiz. Kimga olib berasan buni? Opamga? Bizni o'ldirib ketishdi-ku. Qani, kelyapti menga? Ha, yaxshi, o'rganib qopti. Ke, qochib tur, olib chiqishim kerakmi, Jamol? Olib chiqasizmi? Olib chiqaman. Ota nima buni? Oti? Ha? Zevs. Men Nur deb chaqirsam bo'ladimi? Jamol, bu o'g'il bola-ku bu. Voy. Unda nima qo'ysammikin? Ha, yaxshi ko'rgan otingni qo'y. Aka, unda Mahmud deb ot qo'yaman. Men Mahmud akamni yaxshi ko'raman-da.
Hech kimizdan bor Mahmud dega. Ke qarashor. Nimadir qilishib olaymi? Qani, men buni surishib ozgina. Ha. Ha, tatti. Aka, minsam bo'ladimi? Ha? Menga yotdimi? Ha? Chiroyli ekan. Mahmud. Endi seni Mahmud deyman. Bering menga. Nima? Nima qilish kerak? Sekin yetalab olib chiq. Asta olib yur. Qochib ketmaydimi? Yo, yo, yo. Yaxshi, yuru. Bizni Nurga o'xshar ekan, ko'rganmisiz uni? Ha, yo, ko'rmaganman. Assalomu alaykum. Ha, uydamisan? Ha, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Sizga bir syurprizim bor. Qanaqa syurpriz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum dadajon. Mana syurprizim. Va alaykum assalom. Bor, borsang-chi, ko'rishsang-chi dadang bilan. Yaxshimisan? Yaxshi. Qalay, yoqdimi? Juda ham. Ke. Yaxshimisan, Murojonim? Yaxshi. O'z yaxshimisiz? O'qishlaring yaxshi bo'lyaptimi? Yaxshi, bo'lyapti. Xursandman. Sen qayerdan topding buni? Bu sir. Surpriz. Biz Robiya bilan tanishib oldik. Juda ham aqlli qiz ekan. Fikrlari teran. Hech kim 14 yosh deb aytmaydi buni. Biz dugona bo'ldik Robiya bilan, to'g'rimi? Yaqindan tanishib oldik. Menga yordam berdi. Robiya. Ha, labedada. Dodangni ko'rishga borib turibsanmi? Ha, boraman. O'z yo'lda yashamayapsizmi? Yo'q. Yashamayapman. Bormayapman. Qo'shimcha darslarga boryapsanmi? Ha, boraman. Ingliz tilini juda zo'r bilar ekan. Quyib qo'ygandek, dadasiga o'xshagan ekan-da aqli. Ingliz tilida bemalol gaplashar ekan. Biz ham ancha gaplashdik. Juda aqlli qiz ekan. Qoyil. Balkim dadasiga tortgandir-da aqli. Balkim. Xo'sh, choy ichamizmi? Albatta. Siz buni chaqqonligini bilmabsiz. Menga juda ham yordam berdi. Shirin-shirin ovqatlar tayyorlab qo'ydik. To'g'rimi? Juda yaxshi. Pazanda qiz ekan. Men bilmaydigan narsalarni bilar ekan. A? Men bilinch pishirishni bilmasdim. Robiyadan o'rgandim. Juda yaxshi. Unday bo'lsa bir choy ichaylik. Yur. Dadangga shirin bilinchimizdan beramiz. Kelasizmi? Hozir. Keling. Boryapman. Ati. Uni ham. Bering. Jamol. Voy. Qiza bo'pti. Qalaysan? Qachon keldin? Hozir keldim. Ke. Assalomu alaykum. Tuzukmisan? Olmaysizmi? Yo'q, yo'q, rahmat.
Hazır aka. Bo'pti. Keling, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Keldim. Tinchlikmi? Sog'indim. Bo'ladigan gapni gapiring. Nima bo'ldi? Yaxshimisan? Yaxshi. Mana buni qo'y. Nima bu? Ol, ol, ol. Shuncha pul nimaga? Ha. Kam ko'stilik ishlatasizlar. Men bu pulni ola olmayman. Opa singil endi ko'chada qolmaysizlar-ku. Sen ku menga tegib, men bilan ketarsan. Opa ko'chada qolmaysizlar-ku. Ol buni. Hazillar bo'ldi qiling. Hazillashayotgan. O'zi shunda ham opam sen sevib qolgansan deb kunim ko'rsatyaptilar. Opam bilsalar jahllar chiqadi men. Sevganing rost. Lekin men shunchaki berayotganim yo'q. Qarzga beraman. Yo'q-e. Topganingni berarsan. Ol, puling bo'lsa qaytarasan. Shuncha pulni qayerdan olaman keyin? Allah mehribon. Rizq Allohdan. Shunga ham qolaversa qarindoshmiz. Seni sening meni kelinim. Men ukam seni kuyovim. Xudochilik ming yilchilik deyishadi. Shuning uchun olib qo'y. Rahmat. Ushbu pullarni sevgimiz ramzi sifatida qabul qil. Ushbu pulingizni. Nima olib qo'y. Kerak emas pulingiz. Oldi emas senga. Boshingda qolsin. Ol. Olmayman dedim. Olib qo'y pulingni. Esin jim tur. Hop. Oldi emas senga. Kimdir gul bilan sevgi izhor qiladi. Men esa pul bilan sevgi izhor qilaman. Sevgi izhori ham pul bilan izhor qiladimi? Yaxshi-ku. Nimasi yaxshi? Ustimdan kulyapsizmi? Nimaga ustingdan kulaman? Gul 3 kunda so'ladi. Bu qancha ko'ringa yaraydi. Ol, ol. Toba. Qanaqa odamsiz, ha? Nima? Kannesini olib keling. Ustimdan kulyapsiz-a yana? Jamon. Aka. Atirguli bormi? Bor. Yurechilik qilamiz atirguldan. Shag'amni qo'yamiz. Qilamizmi? Bo'ldi qil, aralashma. Nima qilay bo'lmasa? Bashariy qursin shirafa. Bilaman, sevasan. Qilamiz, matirgin? Qilamiz. Opang sevadi, ko'rdim. Ha? Ketdingmi? Ha? Taqib boramiz. Shashlaymiz, yur. Qobila kerakki. Ha, qobila. Opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlar? Rahmat, yaxshi. Ay, xudomi. Opa. Ov. Xudo degan odamimizda. Qarang. Bizani 2,5 ming dollar tilla pulimiz bor edi. Xo'sh. Traktor 6,000 ga sotdik. Mashina 21,500 ga ketdi. Xullas o'zimizni pulimiz 30,000 edi. Endi xudo bizga 200 million yetkizdi. 200 million? Mhm. Qayerdan? Kecha anaqa keluvdi. Rohilani qaynakasi kelib pul tashib ketdi. Men kulasi. Voy. Mahmudjon qalin puli tashab ketdilarmi? Yo'q, opa. Rohila uyni sotyapmiz degan ekan. Shunga yordam xanna deb qarzga tashab ketdi. Qarzgami? Qarzga. Ertaga xudo xohlasa hammasidan qutulib birinchi bo'lib shuni qarzini berib yuboramiz. Qara. Opa, o'zi men ham pulni olmayman dedim. Qo'yardi, qo'ymay. Biz
kudamız. Şunaki kullada yön ileri boptırmasak kaçan turamız degenige op kovurdum sekin. Kaçan taşıp gitti? Keç, yok bugün taşıp gitti opa. Endi şu pul bahane her günü görüşesiyle doğru mu? Yok. U kelib xabar oladi. Pulimni to'g'ri ishlatyapsizlarmi deb so'raydi. Keyin sen chiqib atchot berasan. Mahmud aka, pulingizni juda ham chiroyli qilib ishlatyapmiz deysan. Ha? Opa. Qarab sizlarga har kuni uchrashuv bor. Chiqib ko'zlaringiz suzib qo'yin, yana qo'shib beranglar balki boyata. Opa, xolasiz qaytarib beraman bu pulni. Men uni gapirmadim. Qaytarib berdimadim. Ko'zingni suzmagin dedim. Opa, men sizni eshitmayman. Menim hech narsa deyotganim yo'q. O'rgildim. Mahmud aka, Mahmud aka. Shu bola bechora o'sha yerdan shotga kelibdi endi. Shunchalik yordam beribdi. Sevaman. Sevaman sam qutilaman shu opamdan. Men o'tmishim. Men xohlamayman o'tmishga qaytishni. Tushundingmi? Agar qizimga mehr kerak bo'lganda, men o'zim unga bergan bo'lardim. Qizingiz hech qachon o'tmish bo'lmaydi. Xotin bo'lishi mumkin, ish bo'lishi mumkin. Lekin farzandingiz emas. Meni kechiring, ota. Majbur bo'lgandim. Mahmud iltimos qilgani uchun. Yolg'iz qo'ying, yolg'iz qolib bir yig'layin. Hasratlarim suvga solib bir yig'layin. Vetinlarni bo'liga berdiman degani uchun shu ishni qilishga majbur bo'ldim. Sen kecha meni ishtonimni kiyib qo'rqdi bo'lgan bola edi. Tuzimni yeb tuzlig'imga tupurding. Baribir ham shaytonni urg'otsin ukasin. Dardim oshar kunlar to'dorga. Men opamni xafa qildirib qo'ymayman. Singlim senga ikkinchi xotin bo'lmaganiga bunaqasiga urding-da? Singlizni nima aloqasi bor bu otga? Aloqasi bor. Sen qancha yurding ketidan? Yo deganidan keyin alam qop ketgan.